Assalomu alaykum kanalimiz tomoshabinlari. Bugungi videomizni Airbnb platformasi haqida gaplashamiz. Airbnb platformasi bu qanday platforma? Agar sizda bo'sh uyingiz yoki xonangiz yoki dala hovlingiz bo'lsa, unday taqdirda siz Airbnb platformasi orqali bu uylarni ijaraga qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Airbnb platformasi 2007-yilda amerikalik 3 tadbirkor tomonidan yaratilgan platformadir. Hozirga kelib bu platformada 4 milliondan ortiq mezbon, 1 milliarddan ortiq sayyohlarga, ya'ni mehmonlarga o'z xizmatlarini taklif qilib kelmoqdalar. Bu platforma 220dan ortiq davlatda, 100 mingdan ortiq tuman, viloyat, qishloqlardagi bo'lgan uy joylarini, hovlilarni yoki shunga o'xshagan villalarni taqdim qilib kelmoqda. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, amerikalik o'rtacha fuqaro yiliga passiv daromad sifatida 13.500 AQSh dollari miqdorida daromad olar ekan. Bu platformaning qulayligi nimada? Bu platformaning qulayligi siz o'z mamlakatingizda o'tirib turib, boshqa mamlakatga bormoqchi bo'lgan paytingizda o'zingizga yoqqan uyni yoki xonani va undagi sharoitlarini ko'rib, tekshirib, ya'niki bron qilishingiz mumkin bo'ladi. Va bu platformadan qanday qilib ro'yxatdan o'tish mumkin degan savol tug'iladi. O'z navbatida uning uchun airbnb.com saytiga kiriladi va unda registratsiya tugmasi bosiladi va unda chiqqan registratsiya tugmasi bosilgandan keyin interfeysda chiqqan ma'lumotlarni, o'z ma'lumotlaringizni to'ldirib chiqasiz va ijaraga bermoqchi bo'lgan uyingizni yoki villangizni yoki bo'sh xonangizni haqida ma'lumot yozasiz va ularni uyingizni rasmini olib va uyingizda qanday jihozlar borligini ko'rsatib o'tasiz va o'zingizga yoqqan, ya'ni narx bo'yicha uyingizni baholaysiz va undan kelib chiqqan holda sutkasiga narxni belgilab qo'yib, keyin yoki uyingizni mavsumiy baholashingiz ham mumkin, mavsumiy qo'yishingiz mumkin. Uning farqi yo'q. Agar sizda shunday imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, Airbnb platformasiga kiring va marhamat daromad ishlab oling.